Assalomu alaykum. Sizlar bilan U student kanali. Bizning kanalda siz rus va ingliz tillarini tez va oson o'rganishingiz mumkin. Dars boshlanishidan oldin bizlarga obuna bo'ling va qo'ng'iroq tugmasini bosib qo'ying. Yangi video va jonli efirlarimizni o'tkazib yubormang. Assalomu alaykum, hurmatli tinglovchilar. Siz bilan bugundan boshlab koreys tilini o'rganishni boshlaymiz. Demak, biz koreys tilini o'rganishni birinchi qo'yadigan qadamimiz bu koreys tilidagi hangilni o'rganishdan boshlanadi. Demak, hangil bu nima? O'zbek tilida alifbo degan tushuncha bor. Ya'ni o'sha o'zbek tilida ishlatiladigan hamma tovushlarning jamlanmasi alifbo ko'rinishda bo'ladi. Koreys tilida ham ana o'sha alifbo hangil deyiladi. Demak, takrorlaymiz, hangil. Hammasi bo'lib, hangilda 40 ta tovush bo'ladi. Demak, ekraningizda hozir paydo bo'lgan mana bu rasmga qarab turib, bilsangiz bo'ladiki, barcha tovushlarning soni 40 ta. Demak, 40 ta tovushni bittada hammasini o'rganishning iloji yo'q. Shu sababdan biz birinchi 23 ta, ya'ni eng kerakli va eng asosiy 23 ta tovushni o'rganishdan boshlaymiz. Eng birinchi o'rganishimiz kerak bo'lgan tovush bu A. A. Demak, bu tovushni eshitib takrorlaysiz. Va ekranning o'ng tarafida bu tovush qanday yozilishi, ya'ni harf qanday yozilishi haqidagi ma'lumot berilgan. Ma'lumotni ko'rasiz va siz ham takrorlaysiz. Oldingizga ruchka va daftar olib olsangiz, to'g'ri yozishni mashq qilasiz va talaffuzni ham keltirasiz. Tinglang va takrorlang. A. O. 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 U. U. Ü. Ü. İ. İ. Koreys tilida O tovushi, ya'ni olmadagi O va O'zbekistondagi O tovushlari bo'lib, ular ham ikki xil bo'lib farqlanadi. Bu narsani yaxshilab eslab qoling. Va o'sha rus tili orqali bizga yaxshi tanish bo'lgan U tovushi ham koreys tilida mavjud. Bularni albatta siz eshiting, takrorlang va yozishni ham mashq qiling. Koreys tilini harflarini o'rganishda davom etamiz. Keyingisi ya. Ya. Yo. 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 Yu. Yu. Ajoyib, agar bular tushunarli bo'lgan bo'lsa, keling, siz bilan o'rgangan bilimimizni mustahkamlaymiz. Demak, hozir ekranda ketma-ket harflar paydo bo'lishni boshlaydi va siz ularning o'qilishini aytishingiz kerak bo'ladi. Agar tayyor bo'lsangiz, boshladik. Agarda siz barcha tovushlarni to'g'ri talaffuz qila olgan bo'lsangiz, demak, siz mavzuni yaxshi tushunibsiz. Agarda ba'zi xatoliklar yo'l qo'ygan bo'lsangiz, videoni boshiga qaytarib, erinmasdan har bir tovushni talaffuzini mashq qilishni maslahat beramiz. Va albatta, ularni yozishni ham mashq qilishni unutmang. Demak, koreys tilini o'rganishning eng oson va tez yo'li takrorlang, takrorlang va yana bir marta takrorlang.
mavzuyimizni davom ettirib, yangi tovushlarni o'zlashtirishni boshlaymiz. K K N N T D T D R L R L M M B P B P. Demak, o'zingiz ko'rib turganingizdek, koreys tilida shunday harflar borki, ular ikkita tovushni bildiradi. Demak, koreys tilida ana shu T tovushi ba'zi bir holatda T, ba'zi bir holatda D ham deb talaffuz qilinadi. Yoki R ba'zi holatlarda L deb ham talaffuz qilinadi. B tovushi ham ba'zi bir holatlarda P deb talaffuz qilinadi. Demak, asosiy siz eslab qolishingiz kerak bo'lgan narsa bu nimaga ular bir T, bir D deb o'qilishi yoki R yoki L deb o'qilishi emas. Aynan o'sha qaysi holatda ular T, qaysi holatda D deb o'qilishi. Sizning asosiy maqsadingiz koreys tilini qoidalarini, ya'ni o'sha koreys tilida qanday holatda T, qanday holatda D o'qilishi va ularning sabablarini aniqlashda emas, koreys tilida suhbatlashishni o'rganish. Shuning uchun sizlarga bu nega bir T, bir D bo'lib o'qiladi degan savol berish keragi sira yo'q. Chunki siz aytib o'tganimdek tilshunos emas, koreys tilini o'rganishni xohlayotgan o'quvchisiz. Agarda bu tushunarli bo'lgan bo'lsa, mavzuyimizda, ya'ni harflarni o'rganishda davom etamiz. S T S T Ning Ning J J K K T T P P Q Ajoyib. Takrorlang, takrorlang va yana bir marta takrorlang. Talaffuzni va yozishni mashq qiling. Ko'proq mashq qilsangiz, bu o'zingizga foyda. Agarda hammasi tushunarli bo'lgan bo'lsa, keling, o'zlashtirgan bilimlarimizni mustahkamlab olamiz. Hozir ekranda ketma-ket harflar paydo bo'lishni boshlaydi va siz ular qanday tovush ekanligini aytishingiz kerak bo'ladi. Tayyor bo'lsangiz, boshladik. Agarda siz barcha tovushlarni to'g'ri talaffuz qilgan bo'lsangiz, demak, siz mavzuni yaxshi o'zlashtiribsiz. Demak, tovushlarni faqat talaffuz qilishni emas, yozishni, mashq qilishni ham unutmang. Agarda sizda xatoliklar bo'lgan bo'lsa, erinmasdan yana bir marta mavzuni takrorlang, har bir tovushni aniq diqqat bilan, aniqlik bilan o'rganing va o'zingiz ustingizda tinmay ishlab boring. Ana shundagina sizlarni koreys tilida o'z kutayotgan natijangizga erishishni kafolatlaymiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Sizlar bilan Saidov Umid edi. Keyingi darslarda uchrashguncha.